O'zbekistondagi eng sevimli 10 ta filmni suratga olgan va dunyo lug'atiga "Shestnitsa" kalimasini kiritgan kinochi Melis Abzalov 26 oktyabr kuni Shvetsiya poytaxtida dafn etildi. Kelinlar qo'zg'oloni, Suyunchi, Chinor ostidagi duel, Maysaraning ishi, Armon, O'tgan kunlar, Chimildiq kabi filmlari bilan millionlar mehrini qozongan kinochi Stokgolm shahridagi musulmonlar qabristonida dafn etilar ekan, tobut ustida 20 ga yaqin odam bor edi xolos. Ketvertdan keyin nima keladi? Pyatnitsa. Pyatnitsadan keyinchi. Kinochining qizi 15 yildan beri Shvetsiyada yashayotgan Naziraning aytishicha, g'urbatda dafn etishga marhumdan rizolik olingan. Men odamdan so'raganman bu narsalarni. Adam o'zlari boshlagan bu gaplarni. Men aytganman, Andijon agar bu narsa bo'lib qolsa, men hozir bitta yashayman, Shvetsiyada yashayman, bolalarim shu yerda. O'qiydi, kelajakda ham shu yerda yashaymiz. O'zbekistonga albatta boramiz, bu ona vatanim. Lekin men har doim shu yerdaman. Oldingizga har doim bora olmayman. O'sha narsani bilamanman. Chunki meni ham onam 9 yil oldin o'tib ketganlar. Men o'tga bora olmayman. Har oy kerak paytda qaytdi. O'shaning uchun men aytganman, agar siz xohlasangiz mani oldimda bo'lasiz. O'shanda gaplashganimizda odam rozi bo'lgan. Ayni paytda kinorejissyorning Toshkentdagi uyida ham vidolashuv marosimiga ham kamgina odam kelgan. Melis Abzalov Toshkentda kasal bo'lib qolganda uni Shvetsiyaga olib kelgandek deydi kinoshining o'g'li Jaloliddin. 17 yil bo'ldi Shvetsiyada yashayotganimizga. Bu yerda odamlarni men bitta o'g'liman, ya'ni ikkita qizlari bor, Lola bilan Nazira. Biz hammamiz Shvetsiyada yashaymiz, Stokgolmda. Shu odamlarni bizga borib olib keldik O'zbekistondan bir kasal bo'lib qoluvdilar, shunga borib bizga срочно borib Toshkentdan olib keldik Shvetsiyaga. Biz ham bilan birga odamlar xursand bo'lib o'zlariga kelib, chunki bu yerda 7 ta evara, 6 ta navara, hammamiz shetda bizga. Qiziqishlari nimalardan iborat edi? Mana Shvetsiyaga keldi. Bir yil burun keldi deysizmi? Shvetsiyaga kelganlariga yo'q, kelib turardilar. Har yili kelib turardilar. Bir oy, ikki oyga dam olib bizani ko'rib ketardilar. Shu o'zlari ham aytdilar, shu qariganimda sizlarning yoningizda bo'lmoqchiman deb aytgandilar. Melis Abzalovning so'nggi kunlariga guvoh bo'lgan shvetsiyalik Foruq akaning aytishicha, kinochi samimiyati bilan ajralib turgan. Ko'p ishlarni qilgan. Lekin yaqindan tanishish shu Shvetsiyada boshlangan edi. Shvetsiyada o'g'illari bor edi, ikkita qizi bor. Shular taklif qilib, shu yerga olib kelgan paytida biz Melis aka bilan tanishganmiz. Endi bu bizaniki, undan keyin Melis aka bilan qarindoshligimiz ham bor. Bizaning ukamiz Najat Melis akaning qiziga uylangan. Shu kuyov bolasi bo'ladi. Shu soat tarafdan ham qarindoshlik bor, ham do'stlik bor. Shu paytda kelgan paytida juda xursand bo'lib, Melis akani bizga uyga taklif qilganmiz, shaharni aylantirib, shu chiqqanimizda bu odamniki qanaqadar bir samimiy insonligini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Do'st bo'lib ketdik-da, bir pasda bir do'st bo'lib ketdik. Oramizda endi ozgina yosh farqi bo'lsa ham, 5-6 yosh, lekin shu juda ham samimiy inson, o'zi kamtar inson ekan juda. Yaqin ko'rishib meni dediki, siz Toshkentdagi boring deb taklif qildi. Endi bu men dedimki, albatta o'z Toshkent o'zimizniki yurti bo'lgandan keyin boramiz bir kuni nasib qilgan paytlarda deb nima qildik. Yana keldi, ikkinchi marta, uch marta ko'rdim endi bu insonni. U kishi o'zi rejissyorga o'xshash kiyinar edi. Kiyimlari ham ko'rsangizki, ko'rsangiz boshqacha endi
bu shlyapalar, katta shlyapalar ko'rsagan odam qanaqada bir bu odamniki yoki nimasi ko'rinib turadi-da, o'zi san'atkorligi ko'rinib turadi shundan. Boshqalarga qaraganda masalan bilinib turadi, lekin shunga qaramasdan juda ham o'zi kamtaro inson, samimiy inson. Do'st desangiz, do'stga masalan shunaqa yaxshi munosabat qiladigan, endi oilalariga masalan mana bu yerda endi hozir bitta o'g'il, ikkita qizi bor. To'rtta nabirasi bor. Avrilari bor 7-8-ta. Shular sababidan endi bu kishi endi qoyg'iliq bir tajriba bo'ldi. Hozir endi shu munosabat bilan endi yana bir marta shu yaqin qarindoshlariga o'zimni tasliyatimni izhor qilaman. Shu munosabat bilan. Bizaniki endi bu yerda albatta bu Menisaka yolg'iz ketgani yo'q. Hamma yurt keldi, ko'rdingiz o'zingiz ham. Qancha odamlarimiz keldi, bitta yoshlarimiz keldi. Hammamiz nima qildik? Hech bir yolg'izchilik bo'lgani yo'q. Lekin albatta O'zbekistonda bo'lgandan keyin bu boshqacharoq bo'lishi mumkin edi deb o'ylayman men. Lekin hozir endi bu yerda hamma qarindoshlar shu yerda, bolalar shu yerda, nabiralar shu bo'lgani uchun shu Shvetsiyaga endi dafn qildik. Endi nasib ekan shunaqa bo'lib qoldi. Shvetsiyada endi butun umr bo'yi O'zbekistonda ishlagan inson mana kelib Shvetsiyada mana yotibdi. Yana bir bor qaytaraman. Demokratiya va oshkoralikka keng yo'l ochilsin. Bu gaplar shunchaki gap emas. Aha. Davrimizning otashin shiori bu. Shu bilan o'rtoqlar gapim tamom. Ajoyib nutq. Marhum kinochi suratga olgan Maysaraning ishi filmi muqaddimasining senzura qaychilagan qismi lavhamizga intiho bo'ldi. Ey musulmonlar, qachon biz darda darmon istariz? Bu qorong'u kechamizga mohitobon istariz. Biz vatan avlodina ilmila urfon istariz. Ey musulmonlar, kelinglar, xatmi Qur'on istariz. Millata shavkat, taraqqi, shanu davron istariz. Bas bu qattiq uyqu birla asrlar yotqonimiz. Bir sezilsin endi xo'rliq, loyiqa botqonimiz. Boshqalarga bastir o'zni qul qilib sotqonimiz. Aldanub zahri halohilni shakar tatqonimiz. Ey musulmonlar, qachon bir darda darmon istariz? Millata shavkat, taraqqi, shan davron istariz. Bu nihon qon yig'layur millat uchun laylu nahor. Yoz o'tib qish keldi holo, bizga bo'lgan yo'q bahor. Sarsari bodi jaholat qilmagistar tavrimor. Chora shul maktab ochaylik, shoyat o'lsin sabzazor. Ey musulmonlar, qachon bir darda darmon istariz? Millata shavkat, taraqqi, shanu davron istariz.